Bu sizga. Voy, rahmat. Ha, onangni emlaga ushladimmi? Bravo! O'zi ko'nglim sezib yuradi. Oxiri Yo'q, yo'q, ushladim adasi, ha. siz noto'g'ri tushunyapsiz. Man hammasini hozir sizga tushuntirib beraman. Man tushuntirib bermoqchisan, ko'rib turman, tushunib turma hamma narsani. Mani kal deb, soch uzunlik yo'qotgan bo'lib qoldim senga. Akajon, noto'g'ri tushundingiz. Erkak erkakni ishladi, to'g'rimi? Siz men gulni qo'limga berib qo'ydingiz. Akajon, men gul sotaman. Gul biznesini rivojlantirishim kerak. Xotiningiz gift qilayotgan. O'shanga homiylikka keldim, tushunasizmi? O'zim chiroyli guldan opamga buket qilib, shu homiylik zo'r qilib, givlarni zo'r qilib beradi. Kimsan chechinkani aytdi. Ertaga start berayotgan ekan. Necha ming garant beryotgandingiz? 30 ming garant, 40 ming prognoz. Lifetime ham bor. Story time ham bor. Mana shu hafta start berasiz. Ertaga start. Pochcha, pulni berdim, gulni berdim. Menga ruxsat. Gulingizni op. Yo'q, kerak emas. Adasi, noto'g'ri tushunmang. Gift qilayotgan bo'lsa, qani sovg'alaring? Hozir ko'rsataman. Ushlab turing. Qizlar, erim bilmasa ham sizlar bilasizlar-yu, tarafimni olinglar. 2 kundan keyin уже start beraman. Главный sovg'a umra ziyoratiga yo'llanma. Undan tashqari iPhone 17, iPhone 16, 10 ta Barbie telefon olganman. Ha, aytgancha 20 million pul mukofoti ham qo'ydim. Xotin, kechir, kelib-kelib sandan shubha qilamanmi? Bu gul senga. Baloni yebsiz. Kechirmayman.